Benzol halqasi bitta o'rinbosari bo'lgan. C9H12 tarkibli moddaning izomerlari soni nechta? Demak, benzol halqasida bitta o'rinbosar bor degani mana shu benzol bo'lsa, radikali bitta. Endi bilamiz, mana benzolni o'zi yadrosida 6 ta uglerod bor. Umumiy 9 ta bo'lishi kerak. Demak, radikalda nechta bo'lishi kerak? 3 ta bo'lishi kerak. Yaxshi. Ana shu 3 talik radikalning nechta ko'rinishi bo'lishi mumkin? Bo'lishi mumkin propil. Bo'lishi mumkin izopropil. Mana. Demak, propil benzol bilan izopropil benzol bo'ldi mana. Ikkita bo'ldi. Mana 22-savol. Xuddi shuni ayt, 9 talik, faqat nechta o'rinbosar deganda? 2 ta o'rinbosar degan. Demak, benzol yadrosi bitta metil etil 1-2 1-3 va 1-4 holatda bo'lishi mumkin. Demak, nechta bo'ldi? 3 ta bo'ldi. C javob. 23-savolda esa benzol halqasida bitta va 2 ta o'rinbosari bo'lgan C9H12. Bittaligini topdik, nechta bo'ldi? 2 ta bo'ldi. 2 taligichi 3 ta. 2 plus 3 degan javob bo'ldi. C javob bo'ldi. 24 C9H12 bo'lgan benzol yadrosi tutadigan nechta bo'lgan uglevodorodlar soni nechta? Ana endi umumiy hammasi so'ralgan. Xo'sh, demak, biz 2 plus 3 ni topdik. Ya'ni 3 ta o'rinbosari bo'lgan. Bitta o'rinbosari bo'lgan holat, bunisi 2 ta o'rinbosari bo'lgan holat. Endi qaysi qoldi? 3 ta o'rinbosari. Ya'ni 3 ta metillikni o'zi ham demak nechta edi mana? 3 ta edi. Ya'ni bular bo'lishi mumkin 1 2 3 trimetil, bo'lishi mumkin 1 2 4 trimetil, bo'lishi mumkin 1 3 5 trimetil. Jami nechta bo'ldi? 8 ta bo'ldi. 8 ta ekan. C javob bo'ldi. 25-si. 25-sida C 10 debdi. Va bitta o'rinbosari bo'lsin debdi mana. Radikal. Umumiy 10 ta uglerodi bo'lsin debdi. Mana benzol yadrosida 6 ta bor. Demak, radikalda nechta qoladi? 4 ta qoladi. E'tibor beramiz. Radikal necha valentli radikal, shunga e'tibor beramiz. 1 valentli. 4 uglerodi bo'lgan 1 valentli radikallar. Bu bo'lishi mumkin. Birlamchi butil benzol, ikkilamchi butil benzol, uchlamchi butil benzol va izobutil benzol. Mana shu nuqtalar o'rniga C6 tashbesh qo'yib chiqamiz. Bizaga 4 ta modda hosil bo'ladi. Demak, 4 ta izomer bo'lishi mumkin. V javob bo'ldi. 26 da 2 ta o'rinbosar bo'lsin debdi. Demak, 10 dan ayiramiz 6 ni. 4 qoldi. 4 ni 2 ga taqsimlash kerak. 4 ni 2 ta etil ko'rinishiga taqsimlasak 1 bo'ladi. 1 2 bo'ladi. 1 3 bo'ladi. 1 4, ya'ni orto para va demak meta bo'lishi mumkin. Keyin 4 ta uglerodni biza taqsimlashimiz mumkin 1 3 ko'rinishiga, ya'ni metil propil ko'rinishiga. Buni ham 1 2si, 1 3i, 1 4i bo'ladi. Keyin mana propilni izopropil ko'rinishiga oladigan bo'lsak, buni ham 1 2si, 1 3i, 1 4i bo'ladi. Demak, jami 9 ta bo'ldi. C javob bo'ldi. 27. Benzol molekulasida uglerod atomlari qanday gibrlanish holatida bo'ladi debdi. sp2 bo'ladi. Chunki bitta uglerod mana bunday holatda joylashgan bo'ladi. Shuni vodorodlarni mana ochib chiqadigan bo'lsak, mana bunday bo'ladi mana. Demak, sigma bog'i nechta bo'ladi? E'tibor qilamiz buni. 3 ta sigma bog'i bo'ladi. Demak, sp
2 ga birlangan bo'ladi. 120 gradus bo'ladi. Ya'ni teng tomonli uchburchak bo'ladi. V javob bo'ldi. Agar shu savolni tolivol bilan beradigan bo'lsa, bilamiz, tolivolga yon zanjirda bitta metil joylashgan bo'ladi. Demak, ham sp2 bo'ladi, ham sp3. Tolivoldagi metil bu xuddi alkanlardagi metilda sp3 tetraeder bo'ladi. Demak, 1 3. A javob ekan. Benzol olish uchun astilen sarflangan bo'lsa, reaksiya unumini toping debdi. Astilenning 3 molidan 1 mol benzol hosil bo'ladi. Bilamiz. 48 litr astilen 67,2 litr astilen bo'lsa, 78 gram benzol bo'ladi. 31,2 gramdan 48 litrdan ekan. 48 litrdan qancha benzol bo'ladi? Massasini 48 ko'paytirilgan 78 bo'lingan 67,2 55,71 ekan. 55,71 100%. 31,2 qancha bo'ladi deymiz. %56 ekan.